davriy sistema va davriy qonun 75 test o'zbekcha to'plam bo'yicha 61 birinchi testga to'g'ri keladi ruscha to'plam bo'yicha x atomining radiusi r 1 demak radius atomniki bu va ion radiusi esa r 2 ekan bu ion radiusi Xo'p, bunga ko'ra quyidagi ifodalardan qaysilari to'g'ri agar atomni radiusi kichik bo'lsa ionni radiusidan demak ion demak atom elektron olgan bu haqiqat chunki qachon atom o'ziga elektron biriktirib olgan paytda elektroni bor aytaylik yana bitta elektron biriktirib olsa atom o'ziga yadrodagi protonlar at, e, atrofida aylanib yurgan elektronlarni tortishiga qiynaladi chunki elektron ko'paydi endi to'g'rimi va bu elektronlar uzoqlashadi yadrodan natijada radius oshadi agar atom o'zidan elektronni chiqarib yuborsa elektron kamayadi va bu kam bo'lib qolgan elektronlarni yadro yadrodagi protonlar demak tortishi osonlashadi va qisqaradi shunda radius qachonki atom o'zidan elektron chiqarib yuborsa radiusi kichkinalashadi qachon atom o'ziga elektron qo'shib olsa radius ortadi o'shanda bu yerda aytyaptiki elektron olgan bo'lsa atomning radiusi kichkina bo'ladi iondan ko'ra bu to'g'ri fikr chunki ion radius katta bo'ladi agar elektron biriktirib olsa ikkinchi fikrga e'tiborimiz qaratamiz ion anion bo'lsa anion bu manfiy zaryadli ion manfiy zaryadli ion bu anion ya'ni anion bo'lgan paytda elektronni biriktirib oldi o'ziga degan. kation esa bu buemk musbat zaryadli ion va bu elektronni chiqarib yuborgan paytda kationga aylanadi elektron biriktirib bryk, olgan paytda anionga aylanadi demak aion bo'lsa elektron biriktirib olgan bo'lsa radius katta bo'ladi atomni radiusi katta bo'ladi ionni radiusdan bu xato agar elektron biriktirib olsa ionni radiusi katta bo'lishi kerak mana bu katta bo'lishi kerak o'sha uchun xato uchinchi demak atomdan elektron olish iondan elektron iondan elektron olishdan qiyinroq bo'lsa atomni radiusi katta bo'ladi iondan ko'ra ho'p atomdan elektron olish iondan elektron olishdan qiyinroq bo'lsa demak qachon atomdan elektron olish qiyinroq bo'ladi qachonki atomni radiusi ionni radiusidan kichkina bo'lsa qachon bunday bo'ladi qachon elektronni biriktirib olgan bo'lsa atom o'ziga ho'p atom o'ziga elektronni biriktirib olgan paytda atomni radiusi katta bo'lmaydi ionni radiusidan naоборrot ionni radiusi katta bo'ladi to'g'rimi o'sha uchun bu xato xato fikr ho'p demak kattaroq radiusli a, atomdan kattaroq radiusli zarrachadan elektron osonroq chiqib ketadi nima uchun chunki oxirgi elektron uzoqroqdada tortishsh kuchi kamroq masalan ma manab, mana buncha masofada turgan elektron bor va atomga mana buncha masofada turgan elektron bor qaysi birini chiqarish osonroq buni chiqarish osonroq tortish kuchi chunki kamroq hozir qarang mana bu atom to'g'rimi atomni radiusi katta deb aytyapti qarang mana bu yerda atomni radiusi katta ekan ionni radiusdan demak atomdan elektron chiqarish oson bo'lishi kerak katta bo'lsa agar radiusi iondan ko'ra bu yerda nima deyapti atomdan elektron olish iondan elektron olishdan qiyinroq наоборот oson bo'lishi kerak chunki katta buyerda o'sha uchun xato bo'ldi uchinchi fikr to'rtinchi fikr agar demak atomning radiusi ion radiusidan katta bo'lsa atomning protonlari ionning protonlaridan kam bu xato fikr nima uchun xato fikr chunki proton o'zgarmaydiyu atom bilan ionda protonla ham protonlar bir xil-ku. Xo'p, atomning protonlari ionning protonlaridan kam yo'q proton o'zgarmaydi umuman ha qarang bu yerda ruscha savolda nima deyapti Xo'p, Iyondan elektronni olish qiyinroq atomdan ko'ra deb aytayapti. Ha, o'zbekchada nima deyapti atomdan elektron olish iondan elektron olishdan qiyinroq deyapti teskarisiki bo'lib qolgan mana bu 3-chi. 3-chi to'g'ri kelmay qolgan bir biriga agar mana shu atomdan elektron olish demak atomdan elektron olishdan edi mana bu yerda atomdan elektron olishdan iondan elektron olish qiyinroq bo'lsa bo'lganda edi mana kit, yani. yani, yani, bu uh, yerda bitta yani, dan qolibt qolib ketgan ya'ni mana bu yerda at iona degani iondan deganida bu yoki bo'lmasa mana at atomi degani atomdan degani burdan qo'shimcha qolib ketgan demak uh, uh -huh, ho'p atomdan elektron olishdan iondan elektron olish qiyinroq bo'lsa bo'lishi kerak mana bu yerdagi dan o'chirilib bu yoqqa o'tish kerak demak shunda nima bo'ladi atomdan elektron olishdan ko'ra iondan elektron olish nimaroq bo'ladi qiyinroq bo'ladi to'g'rimi demak ionni radiusi ion radiusi atomni radiusidan kichkina bo'lsa agar iondan elektron olish qiyin bo'ladi o'shanda Xo'p. xullas mana bu uchinchi fikr ruscha variant bo'yicha qaragan qaraganimizda to'g'ri lekin o'zbekchada teskarisi bo'lib qolgani uchun xato bo'lib qoldi va bitta to'g'ri javob bo'lib qolyapti faqat bir degan lekin unaqa javob yo'q demak mana bu bir uchni olishimiz kerak faqat mana buni to'g'irlagan holda chunki to'rtinchi variant aniq xato proton umuman o'zgarmaydi proton ionda umuman o'zgarmaydi faqat elektron o'zgaradi atomda elektron o'zgaradi va ion hosil bo'ladi proton yadroda bo'lsa umuman o'zgarmaydi u Xo'p. demak mana shu yerda ozgina yoki tarjimada xato bo'lgan yoki nimadir ish qilib, mana shu yerda xatolik bor xullas tushunarli bo'ldi deb o'ylayman 1 3 degan b javobni olishimiz kerak